Ana tilni o'rganaylik, harflarni yasaylik. 32 adashni rasm qilib chizaylik. 8 so'zliq beshida Hamza degan pudishqaq. Yog'och quloq egizpas, bir bo'lolmas urushqaq. Tuxum basar bepeye. Har tishliq siyamshi. Yo'g'on qursoq agmiqosh, o'xshab ketar chechexe. Unutib qolsang bir chekit, o'xshab qolar tenig'a. Bir-birsiga o'xshamas, sevilib tushgan sevashi. Harvadiki yeshgan, gullikdiki keshgan, adashgan qiyamfi, sirdashgan kevangi. Hamza tisham chekit yo'q, derenemi o'ngaygan. Rasm sizib o'ynashqa hamma harf qolaykan.